Assalomu alaykum hammaga. Mana xudo xolasa navbatdagi obyektimizni kecha заготовка jarayonini chiqardik. Mana bugun ustalar mana краска sepish jarayonini ham chiqaryapmiz. Firmalarimizni mana shunday chiroyli holatda краска lab beryapmiz. Bu joyimiz shu 17 metrli firma, mana turishlari. Ustalar mana краска ni olishyapti. Bu yerda akamiz ham xudo xolasa chiroyli holatda bitkazyapti. Obyektlar bo'lsa aytaverasizlar, mana краска sigacha qilib beramiz ustalar bilan. Mana xudo xolasa o'zimiz firmani qilib, o'zimiz краска sini sachyapmiz. Hozir bu ustaga mana maslahat olamiz. Olmay usta. O'zinglar qildinglarmi bu firmalarni? Ha, chiroyli holatda краска lab qo'yasizlar ekanu mana. Ha, yaxshi, молодец. Aloqaga chiqaverasizlar, xudo xolasa краска sigacha ham qilib beraveramiz. Tunikasini yopib, usta. Kraska joylar jarayonlari. Mana xudo xohlasa oqmaydi, netmaydi, mana chiroyli holatda malakali ustalar tomonidan bo'lyapti. Xizmatlar O'zbekiston bo'ylab беспосредник. Shu ustalar bilan chiroyli holatda olib beramiz. Yana mana qorilari, keyingi firmalar tomonidan olib ko'rinishlarni ham olamiz. Narxlarga keladigan bo'lsak, 170 mingdan 250 minggadir. 250 mingdan degani manaqa qorilari bilan mana shu yerga hozir 14 metrli qor o'rnatamiz. Qorilari bilan chiroyli holatda qilib beramiz. Mana краска bo'lmagan firmalar, bu краска bo'lgan tomonlar. Aloqaga chiqinglar, xudo xolasa chiroyli holatda bitkazib beramiz. Hammanglarga rahmat, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.